بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضانımızın navbatdagi günleri barcha musulmonlarga muborak bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo tutayotgan ro'zalarimizni dargohida qabul qilsin. Barchalarimizni bu ro'za muborak Ramazon oyidan taqvo jamg'armasi bilan chiqishligimizda o'zi ko'makchi bo'lsin. Bugun ham safardamiz. Safar taassurotlarimiz ko'p. İnşallah bularını ham ortaklaşamız. Hazır biz bugünkü küllük resmi işlerimizi bitirdik. Şimdi no resmi işlerimiz bilen soru cevap sohbetlerimizin devam ettirelim dedik. Vakti barlar bemalol biz bilen buluşları sorularını rozaga ait erkin temada, erkin mavzularda soru cevaplarını sohbetleşip oturuşlukimiz mümkün. İşi borlar, zaruratı borlar, ne mecburlamayımız. Haq subhanahu taala bizlerine halis, samimi sohbetlerimizini hammamız için manfaatli kılsın. Telegram kanalımızda çok savallar geliyordu. Savallarını, kupını, yani okup ülgürüşke imkan bulmayıptı. Avval vada bergenimizdik, inşallah ricalaştırıp onlarla astoydil inşallah cevap verişliğini ham yo'lga qo'yamiz. Xo'p. Aziz degan birodarimizning savollari bor ekan, Telegramdan kelgan. Şey tepler, assalamu aleyküm. Savalım şu ki, avukatlanıştan aldın Bismillahirrahmanirrahim'ni kıskartırıp Bismillah dese boladı mı? Ya ki içi de aitse boladı mı? Cevabı göz üçün aldığından rahmet ettiler. Avukatlanış adabları da Bismillah'ni aitiş sünnet ekelliği hadis-i şerifte sabit bugün. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bismillah'ını aytişlikke sahabe-i kiramını buyurgeller ve uşa buyruk hadis-i şerifte kul bismillah ve kul biyeminik digerler. Yani on kulinde yigin Bismillah'ını aytkin digerler. Uşa cayda Bismillah'ını aytiş zahirilerinin hadisinin zahirige karaganda Bismillah'ını özü bilen kifayelaniş gerek deyip şunu yem tartışa digerler var. Lekin Bismillah kelimesinden isim Bismillahirrahmanirrahim ekanligini ham olish mümkün. Bismillahirrahmanirrahimni to'liq aytsa ham bo'laveradi. Qur'oni Karimda Sulaymon alayhissalotu vassalomning Bilqis malikasiga yozgan xatlarida Bismillahirrahmanirrahim va innahu min Sulaymana Bismillahirrahmanirrahim va innahu Bismillahirrahmanirrahim kalimasi to'liq kelgan. Payg'ambar Süleyman aleyhisselam hat yazar ekeller Bismillahirrahmanirrahim'ni toluk yazgeller. Peygamberimiz Bismillah degin degenlere de Bismillahirrahmanirrahim degin degenlerine hem çünüş mümkün. Elbette tam yiyiş adabları da Bismillah'ını aitiş gerek. İçinde aittim degen bahane bulmasın gerek. Zahırda yapılış gerek. Çünkü Bismillah'ını aitseniz etrafınızdaki adamlarını esinden çıkan bulsa ular hem Bismillah'ını aitiş edin. Mabada Bismillah'ını avukat yiyişte, taamlanıştan aldın ayçike esizden çıkarıp koygen bulsanız, ne makalın ne dediyse? Bismillahi avvalahu ve ahirahu deyip kegen cahiden devam ettirip. Ketile uğradı. Thank you.
Bismillahirrahmanirrahim. Xo'p, Nodirbek degan birodarimiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Ustoz, sizdan bir iltimos bor edi. Allohning 99 ta sifati ismini ma'nolarini tafsirlab va bandalarga ism qilib qo'yilganda qanday qilib qo'yilsa to'g'ri bo'lishligini tushuntirib o'tsangiz debdilar. Inshaalloh buni bir suhbat qilsak bo'ladi. Asmoil husnolar to'g'risida alohida suhbatlarni uyushtursak bo'ladi. Buni rejali qilishimiz kerak. 40 farz suhbatlarimiz to'g'risida ba'zi ayollarim savollarni beryapti. 40 farz suhbatlarimizda hayz va nifos mavzusi qolib ketgan edi. Hayzda bitta farz bor, nifosda bitta farz bor deb keladi bizning 40 farz suhbatlarimizda sanoqda shu o'tiladi. Ayollar hayz ilmini bilishlari kerak. Va alaykum assalom. Hayz ilmini bilishlari kerak. Nifos ilmini ham bilishlari kerak. Chunki bu bir ayolning doimiy suratda boshiga keladigan hodisa. Bu hodisani fiqhiy jihatlarini yaxshi o'rganib olmasa, uning ibodatlariga, boshqa narsalariga ta'sir qiladi. Shuning uchun buni bilishligi kerak. Erkaklar ham turmush qursa, masalan, uylansa, ayolining bu hodisasini yaxshi o'zlashtirib olish kerak. Chunki hayz nifos masalalari har bir ayolda har turli bo'ladi. Hayzning umumiy miqdori, bilishimiz kerak bo'lgan umumiy holati ilk hayz ko'ruvchi qizlarda 3 kun bo'ladi eng kamida. 3 kungacha ko'rgan qon hayz hisoblanadi. 3 kundan kam bo'lsa, 2 kun ko'rsa, 1 kun ko'rsa ular hayz qoni hisoblanmaydi. Ko'pi esa 10 kungacha bo'lishi mumkin. 10 kungacha ko'rsa hayz bo'ladi, 10 kundan o'tib ketgani hayz hisoblanmaydi. Bu kamining chegarasi 3 kun, ko'pining chegarasi 10 kun deb bilinadi. Bu ilmiy haqiqati shu. Endi ayollarning odatlari bo'ladi. Odatlar. Ba'zilarniki 3 kun, ba'zilar 4 kun, ba'zi 5, 6, 7, 8, 9, 10 kungacha bo'ladi. Shu oralik odat. İlk birinchi bor hayz ko'rayotgan qiz odatini kuzatadi. Necha kunda to'xtashligini. Masalan, 4 kunda to'xtasa, kelasi oyda ham 4 kunini odatdan hisoblaydi. Agar odat o'zgarsa, 5 kun ko'rsa, 5 kun ko'rganligini 3-chi oyda kuzatadi. Yana 3-chi oyda ham 5 kun ko'radigan bo'lsa, odatim o'zgardi deydi. Odat o'zgarib turadi ham. Ba'zi ayollarning, misol uchun, odati 7 kun bo'ladi. Nima qiladi? Misol uchun deyapman men. 7 kundan keyin 8-chi kuni ham kelsa, 9-chi kuni ham kelsa, 10-chi kuni ham kelsa, kutadi. Namozini o'qimasdan, ro'zasini tutmasdan kutib turadi. Kuzatadi o'zini. Agar 11-chi kuni ham kelsa, to'xtamasdan. Demak, bu odatidagi 7 kundan qolgan 4 kunini kasallik qoni deydi. U kunlari uchun qazo namozlarini, qazo ro'zalarini tutib ibodatlarini davom ettiradi. Mana shu ilmni batafsil o'rganish kerak. Bu farzi ayin hisoblanadi. Misol uchun ayolning bu ilmni bilib o'rganib qo'yishligiga erkakka kifoya qilmaydi. Erkak ham o'zi bilish kerak bo'lgan ilmlar qatorida ayol ham bu ilmlarni o'zi bilish kerak. O'zini bilish kerak, ya'ni o'zining boshiga kelib turgan hodisa bu. Nifos. Nifosning ozini chegarasi yo'q. Nifos nima desa, nifos farzand tug'ilgandan keyin uning ortidan keladigan qonga aytiladi. Farzand tug'ilib, farzandga ergashib keladigan qonga nifos deyiladi. U ozining chegarasi yo'q degani, farzand ko'rgandan keyin umuman qon ko'rmay qo'yishi mumkin bo'lgan ayollar ham bor. Ko'pining chegarasi 40 kun. 40 kungacha kelishi mumkin bu qon. O'shaning uchun bizda odatiy odamlar orasida farzand ko'rgan ayol 40 kunga chilla o'tirish kerak deydi. U chillasini ehtiyot qilish kerak, undoq qilish kerak, bundoq qilish. To'g'ri odat, to'g'ri. Bu vaziyatlarni yaxshi singdirilgan, lekin 40 kundan oldin to'xtab qolishi ham mumkin. Bu degani 40 kun namoz o'qimay yuraversin degan emas. Farzand ko'rgandan keyin odatini kuzatish kerak ayollar. 20 kunda to'xtashi mumkin. 10 kunda to'xtashi mumkin, 30 kunda to'xtashi mumkin, 38 kunda to'xtashi mumkin. Bularning hammasini hisoblab yozuv chizuv qilib yuradi ayollar va to'xtashi bilan tahoratini yangilab, g'usl qilib,
tahar namazını okup rozasını zekat ibadetini devam ettire verede. Bular ham nifasını ham adetleri özgarışı mümkün. Bu fakat yenge yana farzdan tukkanda bilinedi. Birinci farzdan tukkandan ki neç gün nifas görgen. İkinci farzdan tukkandan ki u bilen salıştıradı. Adet özgarışı mümkün, adet özgarmasligi mümkün. Ve hakeza. Demek nifas ilmi doğrusu da hemen ilmi hal mevzularımızda kısa çekip gitmeyelik. Bunu yem öz oranı da sohbetimiz yakınlığa yetip kalışlığa kısa bu kalsın diye etmen. Keyingi ikkita farz, amr-i ma'ruf nahiy-i munkarda bittadan farz bor dedik. Amr-i ma'ruf da bitta farz bor, nahiy-i munkarda bitta farz bor. Har bir musulmon inson amr-i ma'ruf nahiy-i munkar qilishlik farzini ado qilish kerak. Boshimizda bor narsa. Va amr-i ma'ruf nahiy-i munkarni bilish kerak, ilmini bilish kerak. Kimga amr qilish kerak ma'rufatni, kimdan qaytarish kerak munkar ishlarini. Bularni ilmini bilmasdan turib amalga oshirishning imkoni iloji yo'q. Amr ma'ruf degani ma'ruf bu urfdan olingan o'zi taniqli narsalar, ya'ni har qanday insonning tabiatida ma'qul ko'ringan, shariat o'sha ma'qul ko'ringan tabiiy tabiat ma'qul ko'rgan ishlarni ma'ruf ishlar deyiladi. Qur'oni Karimda ayollar bilan yashashlik to'g'risida Alloh taolo va ashiruhunna bil ma'ruf degan. Ma'ruf asosida ular bilan yashanglar, muomala qilinglar. Yaxshilik bilan muomala qilinglar. Urfga ko'ra muomala qilinglar, odatga ko'ra muomala qilinglar, ya'ni solih, fosid bo'lmagan urf, fosid bo'lmagan odatga ko'ra. Odamlar ichida odamlar kabi muomala qilinglar. Bular ma'rufning lug'atlari. Endi amr-i ma'ruf qilish nimadan iborat? Ota o'z farzandini namozga buyurishi amr-i ma'ruf. Ona o'z qiziga ilmdan, hayodan, taqvodan, ibodatdan ta'lim berishligi amri ma'ruf. Yomon ishdan qaytarishlik nahiy munkar. Amri ma'ruf nahiy munkar, ya'ni munkar ishlardan qaytarish. Bularning ham barchasi o'z doirada voqealik holatidan ilm asosida o'rganishlik farz bo'ladi. Shu joyda nozik nuqta bor. Amri ma'ruf qilishlik zimmamizda farz ekanligini bilib qilishimiz kerak bo'lgan vazifalarni qilmasak boshimizga balo kelishi mumkin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam xutbada turib gapirganlar, yo amr ma'ruf qilasizlar, yo nahiy munkar qilasizlar, bo'lmasa Alloh taolo sizlarni ustinglarga bir zolimni musallat qilib qo'yadi deganlar. Boshqa bir hadis sharif Buxoriyda kelgan sahih hadis bor. Unda o'xshatish ma'nosida aytganlarki, odamlarning misoli bir kemadagi xaloyiqning misoliga o'xshaydi. Kemaning ostki qarafida, ostki podval, ya'ni kayutasida oddiy xalq yashaydi. Yuqori qismda yuqori hokimiyat qismi yashaydi. Kemada ketayotgan xalq suvga muhtoj bo'ladi. Pastdagilar tepadagilarga muhtoj. Ya'ni pastdagi qavatda joylashgan odamlar tepadagi odamlarning oldiga chiqib suv olishligi kerak. Suvga muhtoj. Bir chiqishib suv olishib, bir chiqishib suv olishdi-da, endi pastdagilarning suv so'rayverishlik joniga tegib, odamlar, o'sha past qavatda turgan odamlar endi o'zlaricha xulosa qilib aytishdiki, endi dedi, o'zimizni xonamizni o'zimiz kavlab, pastdan suv olamiz. Chunki kemada ketishyapti bular. O'zining xonasini kavlay boshladi bir odam. Qo'liga bolg'ani olib, boltani olib, o'zining xonasini tesha boshladi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, yonida turgan odam uning qo'lidan boltasini olib qo'ymasa, uning teshgan xonasiga suv kirish natijasida butun kema halokatga uchraydi. Butun kema suvga botadi, hamma halok bo'ladi. Amri ma'ruf nahiy munkarning zarurati shu darajada. Biz atrofimizda turgan munkar ishlarni qo'limizdan kelgancha imkon qadar to'xtatib, doiramiz doirasida to'xtatishga urinmasak, butun boshli jamiyat cho'kadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunga misol qilib kemani misol qilganlar. Ha, meni xonam bu, o'zimni xonamni o'zim teshib suv ichaveraman, hech kimga haqqi yo'q deyish, xuddi men o'zimni pulimga o'zim aroq ichaman, nima deysan deyish bilan bir xil. Hammani o'zining oyog'idan o'zi osadi deyish bilan bir xil shu. Shu noto'g'ri maqol shular. Hammani oyog'idan o'zini oyog'idan o'zi osiladi. Lekin
jamiyatning ruhiy, ma'naviy, iqtisodiy taraqqiyoti uchun hamma birdan harakat qilish kerak. Ha, menga nima deb ketaverishlik oqibatida menga nima bo'lib ketdi, hamma yo'q. Amr ma'ruf nahiy munkarning shunaqa nozik jihatlari bor, qilish kerak. Amr ma'ruf nahiy munkarsiz jamiyat rivojlanmaydi. Yana shu joyda bir nozik nuqta bor. Amr ma'ruf nahiy munkarning ilmini bilmasdan bu mavzuga kirishayotganlar ham juda katta g'uluvga, juda katta zararga sabab bo'lishadi. Bu adashgan toifalarning amr ma'ruf dasturxoniga o'tirib olib, o'zlarining doirasida bo'lmagan ishlarni muhokama qilishlari, hali ota bo'lmasdan otalik muomalasini qilish, hali ona bo'lmasdan onalik muomalasini qilish, hali ahli ilm bo'lmasdan ahli ilmlik muomalasini qilish, meros ilmini bilmasdan merosi men bo'laman deyish, zakot ilmini bilmasdan hali zakotni men taqsim qilaman deyish, markab haydashni bilmasdan rulga o'tirib olish, dehqonchilikdan xabarsiz bo'lib katta-katta yerlarni o'ziga o'zlashtirib olish, bu hammasi jamiyat uchun zarar beradigan narsalar. Amr ma'ruf nahiy munkar qilishlik farz bo'lishi bilan birga amr ma'ruf nahiy munkarga layoqatlik millatni ham yetishtirish kerak. Bu ham farzlardan. Ikki nozik, ikki jihatni mutadil tarafini ushlash kerak. Buni eng yaxshi qutiladigan jihati nima desa, ulamolarga ergash kerak bo'ldi. Ulamolar bilan yurish kerak. Ularning barchasi bir-biriga bog'liq, aloqador narsalar. Oxirgi farz 40 farzda ilmni farz deganmiz. 39-tasini aytib o'tdik. 40-inchisi ilm farz. Shu biz sanab o'tgan hamma farzi ayinlarni o'rganish, bilish ilmga bog'liq. Ilmsiz birorta narsaga erishib bo'lmaydi. Al-ilmu qoblal amal. Amaldan oldin ilm turadi. Ba'zi safsatabozlar bor-ku. Ilm ahllarining ularning nafsoniyatiga to'g'ri kelmayotgan havoyi nafslarini ma'qullamayotgan da'vatlarini inkor qilish uchun bu olim ilmiga amal qilmaydi deya bahona qiladigan safsatabozlar bor-ku. Jigara kasalliga o'xshagan, o'zini qizini internetdan boshqaga nikohlab bergan kampirlarga o'xshaganlar. Bular amal qilish kerak, undoq qilish kerak deydi. Hargiz amal ilmsiz bo'lmaydi. Ilm bo'lmasa nimaga amal qilasiz? Ilm yo'q misol uchun nimaga amal qilasiz? Amal qilishlik uchun ham ilm kerak. Ilm o'qimaslik ham amal qilmaslik o'zi. Ilmsizlik ham jaholat ham amalsizlik shu. Ilm hamma narsaning asosi. Ilm hamma narsaning boshi. Ilmsiz hech narsa amalga oshmaydi. Avvalan ba'zi o'xshatishlarni aytdik. Ba'zi ahli ilm ulamolarini bu o'sha 4-ta 5-ta toifa bor. Safsatavoz jigari kasal toifalar. Bular eshak kitob yuklatilgan eshak deb masxara qilishyapti. Qur'oni Karimda bor. Kamasali himarin yahmilu asfara deydi. Sifirlar, ya'ni sahifalar ko'tarib yurgan eshakka o'xshaydi deb Alloh subhanahu va taolo bani Isroildagi payg'ambarlarga ergashmagan o'sha davrning paytida o'zini o'zi olim sanab olgan odamlarni malomat qilgan. To'ppa to'g'ri, ilmiga amal qilmaslik ulamolarning tilidan gapirilsa chiroyli bo'ladi. Ulamolar ilmiga amal qilish kerak, deyish kerak. To'ppa to'g'ri. Lekin johil bo'lib turib, ulamolarni sen olimsan, sen olimmasan deb o'tirib olib kampir bashara benomuslarning u elaklariga e'tibor yo'q. Ularning aytayotgan, ularning ya'ni ulamolarni ko'rsatib kitob yuklatilgan eshak deyotgan o'sha odamlar kitobsiz eshaklar ular. Kitobsiz eshaklar o'shalar, ularning gaplariga aldanmaslik kerak. Har qanday vaziyatda kitob yuklatilgan eshak kitob yuklatilmagan eshakdan ustun turadi. Hatto uni ustidagi kitobdan foyda bor. Nima bo'lganda ham o'sha odamning ilmidan foydalanaverish kerak. Chunki bugungi kunda amal qilaman degan odamlar olimlarga muhtoj. Ulamolarga muhtoj.
barchamiz ulamolarga muhtojmiz, ulamolarga ergashamiz. Katta-katta ulamolar aytishadi, biz ulamolarga ergashamiz deydi. Ulamolarni obro'sizlantirish bu yahudiy siyonizm tashkilotining protokollarida alohida qayd bilan keltirilgan band u. Ulamolarni obro'sizlantirish millatni dinni ko'r qilishlikka yo'naltirilgan siyosat. Shunga xizmat qilyapti mana shu safsatabozlar. Ulamolarni haqorat qilayotganlar. Hali uni saroy mullasi deb, hali buni kitob yuklatilgan eshak deyotgan eshaklar bor-ku, kitobsiz eshaklar. Shular o'sha siyonizm tashkilotining protokollariga amal qilayotgan odamlar. O'zlari bilmaydi. Jaholati shu darajadaki ularning johilligini ham bilmaydi. Ibn Arabiyni ajoyib bir matni bor. Chiroyli bir o'xshatish o'xshatgan. Aytadiki, odamlar to'rt toifa bo'ladi. Rajulun yadri va yadri annahu yadri fadhaka alimun fattabi'uhu. Rajulun yadri va la yadri annahu yadri fadhaka mustayqidun fa'ayqidhuhu. Rajulun la yadri va yadri annahu la yadri فذاك مسترشد فأرشدوه رجل لا يدري ولا يدري أنه لا يدري فذاك جاهل فاجتنبوه ابن عربي نقف لده يعني بر طائفة آدم بار عالم وزي عالم عالم إكالليجين خم بلده بنده آدم لار عالم لاردر ولارجي إرغش كرك Yana ba'zi odamlar bor, ular biladi, lekin bilishligini bilmaydi. Bularga yo'l ko'rsatib qo'yish kerak. Ya bularni uyg'otib qo'yish kerak. Sen bilasan, sen ergashtir xalqni deb ularni uyg'otib qo'yish kerak. Ular uyg'onsa, olimlik maqomiga erishadi. Yana ba'zi odamlar bor, ular bilishmaydi va bilmasliklarini bilishadi. Ha, biz bilmaymiz deyishadi. Undaylar mustarshidun yo'l qidirgan odamlar, irshod qidirgan, shayx, ustoz qidirgan odamlar fa arshiduhu ularni to'g'ri yo'lga yo'llab qo'yish kerak. Chunki bilmasligini bilgani uchun bu ilm ahlidan borib so'raydi. Lekin 4-chi toifa odamlar bor, bular bilmaydi, bilmasligini ham bilmaydi. Bundaylar johillardir, ulardan ehtiyot bo'lish kerak. Saqlanish kerak, uzoq yurish kerak. Ovozim past bo'lyaptimi? Hozir ulaymiz ovozimizni. Chiqmayapti-ku. Xo'p, demak shu. Ilm har narsaning asosi. Ilmu qablal amal, amaldan oldin ilm bo'lish kerak bizga. Ilm o'qishimiz kerak, ilm o'rganishimiz kerak. Ilm o'qib o'rganib, keyin ilmimizga amal qilishimiz kerak. Ilm o'qib o'rganmasdan turib nimaga amal qilasiz? Nimaga amal qilasiz? O'zi bo'ydoqda farzandim yo'q, shikoyat qilib yuribdi. Ha, uylan. Uylansang farzand bo'ladi. Bo'ydoq bo'lgan odam hech qachon farzand ko'rmaydi. O'zi turmushga chiqmagan befarzandlikdan shikoyat qiladi. Turmushga chiqing, keyin farzand ko'rasiz. Dunyo o'tib, tugab, hamma narsa tugagandan keyin uzr deyishi hech foydasi yo'q. Hech foydasi yo'q. Bir odam jinoyat qilib, hamma jinoyatni qilib bo'lgandan keyin osuvga hukm qilinibdi. Podshoh uni olib borib osib bo'yniga arqonni qo'yib, shu tagini tepib yorish kerak, osiladigan payt. Oxirgi so'zing nima desa, kechiringlar, endi qilmayman dermish. Ha, endi shunda ham qilmaydi endi. Osiladi, hozir ketdi shu bilan, endi qilmaydi. Yana ba'zi odamlar bor. O'sha o'zlarining qilayotgan jinoyatlarini to'g'ri deb o'ylashadi. Xatoligini ham bilishadi, lekin biroz xato qildim deyishadi. Butun boshli bir insoniyatga
qilingan jinoyatni eng og'irini qilishib, Allohning la'natini, payg'ambarning la'natini, farishtalarning la'natini, butun insoniyatning la'natiga sazovor bo'lgan ishni qilib, Ramazondan oldin kechirasiz, uzr mendan o'tsa bo'ldi deb qutulmoqchi bo'ladi ba'zilar. Ramazon kelib qoldi-yu, uzr kechirasiz. Allohning la'nati, farishtalarning la'natiga qilgan ishini o'rniga keltirmaydi. Bittasi bor shu bittasi. Yaqinda bir tanishimmi boshida o'tgan hodisa. Juda ko'p tanishimmi boshida o'tgan hodisalarni aytib beryapman sizlarga. Ibrat, ko'p narsani ko'ryapmiz, shuning uchun boshqalar tushmasin uchun aytyapmiz. Birovni bolasini birovni nomiga olib ketibdi. Birovni bolasi deb bo'yniga osilgan. Tuqqandan keyin boshqa bitta haromini olib kelib, o'sha haromiga u bolasini haromi deb nomlab ketib yuboribdi. Butun hamayoqqa jar solgan falonchining bolasi bu deb. Tuqqan kuni zino qilib yurgan bitta iflosni olib kelib, o'shani nomiga balani olib qochib ketdi. Endi o'sha iflos, o'sha fohisha, o'sha jirkanch endi mana u odamga Ramazon kelgani munosabati bilan kechiring meni, uzr. Agar yaxshi yomon ish qilgan bo'lsam, mendan o'tgan bo'lsa kechiringmush. Nima deb o'ylarkin shu odamlar o'zini? Kim deb o'ylarkin? Shuncha qilgan ishiga mendan o'tgan bo'lsa deyishlik uchun u odamda umuman insoniy xususiyat bo'lmasligi kerak. Insoniy xususiyati yo'q shu odamlarning. Zinoni qilgan, haromi ishlarni qilgan, o'g'irlikni qilgan, yolg'onni gapirgan, tuhmatni qilgan, sharmandalikni qilgan, shantajni qilgan, hammasini bo'yniga olgan va birovning bolasini birovning nomiga, birovning familiyasiga o'tkazib ketgan. Ramazon kirishi bilan mendan o'tgan bo'lsa kechiringmush. Shunchalik arzonmi? Shunchalik osonmi? Nima uchun buni misol keltiryapman? Odamlar o'ta og'ir jinoyatlarini jinoyat ekanligini, o'ta og'ir gunohlarning gunoh ekanligini his qilmaganligi uchun bu jinoyatlarga qo'l urishyapti. Yana bitta tanbeh bor. Shunga o'xshagan jirkanch, iflos, haromi, iflos odamlar bilan salom alik qilib yurish, tuppa-tuzi to'g'ri odamlarning salom alik qilib yurishligi ham ularning jinoyatiga dalda bo'lyapti. Nimaga? O'zi obro'si yo'q. O'zining maqomi yo'q. Va o'sha maqomsizligini, oyoq osti axlat inson ekanligini alamidan yaxshi odamlarga salomalik qilishlikka urinadi. Men deydi falonchi shayxning qizlari bilan tanishman yoki ayollari bilan tanishman. Men falonchi shayxning falon narsasi bilan falon narsaman, falonchi avlodimda ishon o'tgan, pistonchi onalarim otin o'tgan qilishdan boshlaydi. Nimaga o'zining eng past maqomini shunaqangi narsalar bilan ko'tarishga urinadi. Shuning uchun bundaylardan salomalikni uzish kerak. Qur'oni Karimda Samiri degan odam bo'lgan, Samiri Musa alayhi salatu vasallam Alloh bilan rost aytgani ketganlarida odamlarni buzoqqa sig'intirgan odam. Buzoqni yasab, o'shani ovoz chiqaradigan, u yoqdan shamol kirsa, bu yoqdan ovoz chiqaradigan qilib, mana mana shu Musoni Robbi esdan chiqarib qo'ydi. Shunga ibodat qilinglar degan, odamlarni adashtirgan. Butun boshli millatni ko'zini bo'yagan, shirkka yo'naltirgan. Musa alayhissalom kelsalar, dabdala hamma yo'q. Keyin Samiriyga jazo qo'llashgan. Nima jazo? Samiriy jinoyatchi. Fohishalar qilgan ishni, haromilar qilgan ishni, ifloslar qilgan ishni eng qatini, eng balantini qilgan odam. Alloh taolo uni antaquma lamisas jazosi bilan jazolagan. Cho'lga haydab borishgan. Kim unga ro'baro kelsa, men tegilmaydigan odamman, gaplashilmaydigan odamman deyish jazosiga jazolangan. Shunaqa jazo bilan jazolangan. Ya'ni odamlardan uni pes mahov qilib chiqarib qo'yish kerak. Samiri shunaqa qilingan. Hozir shunaqa iflos ishlarni qilganlarni voy siz asalimay, voy o'g'lingizni shirinligi yey deb yuribdi. Go'yoki dardini eshitib, go'yoki unga
salomalik qilib insondek muomala qilib yurishdi. Inson emas ular. Inson emas ekanligini ularga eslatib turish kerak. Qachon tavba qilsa, jinoyatlarining hammasini bo'yniga olsa va yetkazgan zararlarini hammasini joyiga keltirsagina keyin odamlarni inson safiga qo'shiladi. Bo'lmasa qo'shilmaslik kerak. Qo'shilsa jinoyatga qo'l urgan bo'riladi. Salomiga alik olinsa jinoyatiga ko'mak berilgan bo'ladi. Uni odam deyapsiz siz. Sizga o'xshagan yaxshi odamlar bilan salomalik qilganligi uchun o'zini mana shunaqalarni taniyman deyish uchun dalda olyapti. Noto'g'ri. Demak, ilm muhim. Telefon qilishyapti. Ilm muhim demak. Ilm amaldan oldin muhim. Bilmasa jinoyatini, gunohini bilmasa odam gunoh qilaveradi. Oddiy deb o'ylaydi. O'ylang, oddiy deb o'ylaydi. Kechirasizmish. Ko'pchilikni ichida haqorat qilib, o'zingizni lichkangizga yozadi ba'zilar. Kechirasiz, men ko'pchilik ichida sizni bilmay haqorat qilib qo'ydim. Voy afiris. Shunchalik osonmisiz? Hammani oldida g'ibat qilasanda, hammani oldida haqorat qilasanda, o'zing yakka turganda kechirasiz deysan. Islomni shunchalik ahmoqlar dini deb o'ylaydimi shu odamlar? Uzrning shartlari bor. Ko'pchilikning ichida haqorat qildimmi? Ko'pchilikning ichida uzr so'rash kerak. Kimga g'ibat qilgan bo'lsa, borib uni ado qilish kerak. Ya'ni haqqini halol qilish kerak. Va hokazo. Demak, bularning barchasiga nima kerak? 40 farzaga eng oxirgi rukun, eng oxirgi ilm farzi kerak. Farzi ayin, bularni bilmasdan turib qolgan ishlarga kirishib bo'lmaydi. Xo'p. Savol-javoblarga o'tamiz. Endi bizni kuzatayotgan birodarlarning savollariga o'tamiz. Boshidan. Salom berganlar barchalarga va alaykum assalom va rahmatulloh. Rohat Qarshiyeva degan opamiz yoki singlimiz aytibdilar. Assalomu alaykum, ro'zalar qabul bo'lsin dedilar. Amin. Barchamizga qabul bo'lsin. Muborak bo'lsin. Ro'za tutishlik tavfiqiga Alloh subhanahu va taolo bizlarni yetkazgan uchun Allohga hamd bo'lsin. Taqsirotlarimiz uchun istig'for aytamiz. Koreyadan Sherzod G'ofurov degan birodarimiz salom aytibdilar. Duoda eslang debdilar. Albatta duo qilamiz. Ovozimiz past deyaptilar, endi o'ziga keldi shekilli. Jalolbek Baltayev degan birodarimiz, ustoz ot qavmi haqida gapirib bersangiz iltimos debdilar. Gapirganmiz. Ot Samud qavmlari to'g'risida alohida suhbat qilganmiz. O'sha suhbatni eshitsangiz, inshaalloh u joyda barchasi bor. Hozir biroz to'xtab tursanglar, bu stikerimizni o'rnatib olamiz. Nasıl bo'ldi? Yaxshi bo'ldimi? Xo'p, Obidjon Yormatov kursdoshimiz, aka ertaga iftorimiz boradi deyaptilar. Borida, o'shanga aytdim, meni mehmon sifatida taklif qiling. Domla sifatida va'da bera olmayman deb. Ko'p birodarlarimiz shunaqa taklif qilishgan Ramazonda. Ramazon boshlamasdan oldin hamma kunni belgilashga harakat qilishadi, mehmonga chaqirishadi, xalqimiz saxovatli iftorni yaqin do'stlar bilan qilishga urinishadi. Mana shunaqangi rasmiy ishlar bilan ketib qoldik, safardamiz. Endi ertagidekka Obidjon endi o'zingizlar o'tkazasizlar, Akbarjon bilan birga borasizlar. Bitta iftorga tushdim ya'ni mana. Azamov Zohidjon degan birodarimiz, Abdulloh Zufar domlani eshitsak bo'ladimi debdilar. Agar ahli ilm bo'lsangiz, ilmni farqiga boradigan, farqlay oladigan saviyada bo'lsangiz, uning xavorij ekanligini boshqalarga aytish uchun eshitsangiz bo'ladi. Xavorij oddiy yangi ta'limni o'rganayotgan odamlar ulardan uzoq bo'lsin. Xavorijiy toifaning bugungi kundagi namoyandalari bo'lmaydi ularning suhbatini eshitib. Ummatga eng zararli odamlar bugungi kunda.
Onu tam yapma. Ha, toktap duramız az gene. Madem. O stikerde bizge hocakemiz bir geldiler. Atları da meyli hocamız da sabır hocake. Paypulla da mazman yakışı işte tamam yapmam. Allah kıyına vardım silahını. Hop, devam etmemiz. Usman Torakulov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Ramazon oyida ko'p nafil namozlar o'qishni niyat qilgandim, lekin qolib ketgan ancha qazo namozlarim ham bor. Maslahat bersangiz, nafil o'qiymi yoki qazolarni o'qiymi? Iltimos javob yozing deb turasiz. Qazolarni o'qing. Qazolar muqaddam, ularni tugatib olgan yaxshi. Ramazonda vaqt bemalol bo'lgan o'rinlarda albatta qazolarni o'qiganingiz afzal. Qobuljon Mad Usmonov degan birodarimiz. Kecha ham savol bergandim domla. Shakli aynan bir xil bo'lmagan narsalarni ulgurcha savdo qilsa bo'ladimi yoki donalabmi? Masalan, tarvuz 2-4 tasiga falon pul, qo'y savdosida 20 tasiga faloncha beraman desa bo'ladimi? Bo'ladi, faqat o'sha buni tekis joyga qo'y. Masalan, tarvuz, kartoshkaga o'xshagan narsalarda, masalan, qovunga o'xshagan narsalarda tekis joyga qo'yib ulgurcha savdo qilsa bo'ladi. Tagi do'nglik bo'lib, aldoq yolg'on bo'lib qolmaslik kerak, ya'ni. Qo'ylarni ham ko'rib chamalay oladigan saviyada bo'lsa, uni ulgurcha savdo qilsa bo'ladi, albatta bo'ladi. Mirkamil Zokirov birodarimiz. Assalomu alaykum Abror qora aka. Ikkita savolim bor. 1. Ayoli nogiron bo'lib qolsa, erini taloq berishiga haqqi bormi yoki yana boshqa ayolga uylangani ma'qulmi debdilar. Taloq huquqi erkakda. Xohlasa taloq bera oladi. Bu masalalarda, ya'ni taloq bermasdan yashashga majbur vaziyat yo'q. Bu shar'iy hukmni aytyapmiz. Boshqa dinlarda, masal uchun xristianlarda taloq yo'q. Uylandimi? Tamam, ketdi. O'sha lotariyasiga chiqqan, peshonasiga yozilgan xotin bilan yashaydi majbur. O'shaning uchun zino qilib yuraveradi ular. Xotin shar'iy nikohi, ularning rasmiy nikohi alohida bitta bo'ladi. Keyin boshqa hammasi harom xarish yo'l bilan bo'laveradi. Bizda taloq shar'iy huquqlariga ko'ra, shar'iy hodisaga ko'ra joriy qilingan. Ayol nogiron bo'lib qolishi mumkin, erkak nogiron bo'lib qolishi mumkin. Ayol bilan erkakning umuman fikrlari, dunyo qarashlari umuman to'g'ri kelmay qolishi mumkin. Ayolning o'zining roziligi bo'lishi mumkin. Bunaqa vaziyatlarda taloqqa ruxsat bor. Lekin kasal bo'lib qoldi, bir-birini yaxshi ko'radi, taloq qilishlikka majbur emas. Boshqa ayol olishlikka sharoiti ko'tarsa, holati shuni taqozo qilsa, ular boshqa ayol olib bitta nikohda yashashlari mumkin. Bir minut to'xtab turamiz. Va alaykum assalom. Aha. Aha. Hozir battan to'g'ri yurasiz. Ikkinchi qavatga chiqib chap tomonga yursangiz, o'sha yerda Shoh Azim Minavarov degan domlamiz borlar. So'rasanglar, yo'l ko'rsatishadi. Xo'p. Ya'ni shu nikohlanishlik mavzusida ayoli bilan yashashligini kelishib yashab, nikohlanib, yangi boshqa nikoh bilan ham yashashi mumkin shar'iy nuqtai nazardan. Yo'q, taloq masalasini ham yaxshilikcha ajrashamiz desa, avsarrihuhunna bil ma'ruf deydi Alloh taolo. Yaxshilikcha ajrashish kerak. Chiroylik ma'noda chiroyli muomala qilib ajrashish kerak. Shantajni keragi yo'q, xiyonatni keragi yo'q. To'g'ri yashagim kelmayapti desa, yashamay qo'ysa bo'laveradi. Yana ba'zi o'rtoqlarimning gap hodisasini aytib beraman.
yoktırmayan adam başka erkekle yürüp gittim deydi bazı hatırlar. Nikahıdaki erini yoktırmayan imiş de, uşa sebep imiş de başka erkekle yürüp gittim imiş. Bu iflas, yoktırmasan ait, ne kılasan zina kılıp, başka erkekle yürüp gittim. Özür bazı adamlar, biraderlerimiz beni biraz hassas gaplardan cahilim çıkayotganligiga doğru tushunasizlar degan umiddaman. Zinokorlikni, zinoni, fohishalarning qilgan ishlarining jamiyat uchun o'ta og'ir jinoyatligi uchun og'ir qattiqroq gapiryapman. Ering yoqmasa ayt, borib ayt, o'ziga ayt. Men yashamoqchi emasman, boshqa erga tegaman, men talog'im ber degin. Xiyonat qilma. Eram shu, xiyonat qilmasin. Zino qilmasin, haromga yurmasin. Aytsin to'g'risini. Yechilmaydigan mavzu emas-ku, yechib bo'lmaydigan, tamoman bir-biriga qarishib ketgan mavzu emas-ku, aytsin, to'g'risini aytsin. Nima qiladi dunyosini ham xarob qilib, oxiratini ham jahannamga otib? To'g'risini aytish kerak. Ajrashish bor, yaxshilikcha ajrashib, yangi oila qurishlikka huquqi bor hammani. Avvalo oilani mustahkamlash kerak. Mehrga, muhabbatga sabab bo'ladigan ishlarga qo'l urish kerak. Bo'lmadimi? Iloji yo'qmi? To'g'risini aytish kerak. Shu asosda haromdan parhez qilish kerak. Ikkinchi savollari, bevaga uylanganda u bevani oldingi eridan farzandlarini uy joy va to'ylarini qilib berishi oldingi eri farzandlar otasini bo'ynida bo'ladimi yoki o'gay otani bo'yniga o'tadimi? Asl otasi tirik, boshqa oila qurgan debdilar. Beva farzandlari balog'atga yetgunga qadar farzandlar beva ayolning qo'lida bo'ladi. Huquqi haqqi bor. Lekin boshqa erga, boshqa erkakka turmushga chiqib ketadigan bo'lsa, u bolalarni o'sha ayolning qo'lidan olib qo'yish huquqi bor. Shariat unga bermaydi, chunki yangi turmush qurayotgan erkakning majburiyatida bo'lmaydi bevaning ortidan kelgan farzandlar. Bu joyda yangi turmush qurayotgan erkakning insofi, vijdoni, holati, sharoitiga ko'ra o'zi yo men seni farzandlaringga ham o'zim qarayman desa, u savob olaveradi. Savob olaveradi, ajr bo'laveradi, lekin majbur bo'lmaydi. Farzand otasiga nisbat beriladi. O'zini otasi bor farzandlarni. Balog'atga yetkinga qadar otaning zimmasida bo'ladi. Unga yegulik, ichkulik, kiyim kechak hammasini ota ta'minlaydi. 2 yilga qadar ona emizishga majbur. Havlayni kamilayni liman arada ay yutimma rida'ah deydi Qur'oni Karim. O'sha ajrashgan paytida homilador bo'lsa, homilani 2 yilga qadar tuqqandan keyin 2 yilga qadar emizish irodasi bor. Kim yaxshilikni xohlasa, emizishni xohlasa 2 yil emizish kerak bolani. 2 yilda uni yemog'i, ichmog'i, hamma narsasi otaning zimmasida bo'ladi. Bugun aliment deyapti. Vaz'iy qonunlarda, shar'iy qonunlarda o'shaning zimmasida nafaqa ahli iyol vojib shuni qilish kerak. O'sha 2 yil mobaynida unga o'sha oziq-ovqat ta'minotini qilib turishlik ayol erga tegib ketmasa, ayolni ham oziq-ovqatini u sut unda hosil bo'ladi, uni sutiga oziq-ovqat yeyish kerak, erkak uni ta'minlash kerak. Boshqa erga tegib ketadigan bo'lsa, bolani olib qo'yiladi. Shariat unga berib qo'shvormaydi. Boshqaning uyiga borib, hali aqlini tanimagan bola boshqaning boshqa erkakni ota deb katta bo'lishligi joiz emas. Hatto og'ir qattiq hadislar, unga tegishli oyatlar kelgan. Ochiqdan ochiq birovning bolasini, birovning nomiga, birovning familiyasiga, birovni ota dedirishlikka o'tishlik Allohning, payg'ambarlarning, farishtalarning, butun insoniyatning la'natiga sazovor bo'ladi bu ishni qilgan odam. Bundan nima kelib chiqadi? Bundan o'sha farzandga asl otasi qarashlikka majbur bo'ladi. Balog'atga yetgunga qadar bu. Balog'atga yetgandan keyin farzand o'zi uchun o'zi javobgar bo'ladi. To'g'ri, unga yo'l ko'rsatish, yo'nalish ko'rsatish har kimni savob umididagi ishi. Lekin balog'atga yetgan odam o'zining kitobi o'ziga yoziladi. Namozi o'ziga yoziladi.
zakoti o'ziga yoziladi. Topgan mulkiga o'zi ega bo'ladi. Balog'atga yetgungacha shariat mana shunday yechimlarni bergan. Ali Mamat degan birodarimiz attahiyot o'qilayotganda barmoqni nimaga ko'taradi? Shuni tushuntirib bersangiz oldindan rahmat debdilar. Barmoqni sunnatga ko'ra ko'taradi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ko'targanlar shuning uchun ko'tariladi. Mujtahidlar ko'tarishlikni haqida kelgan hadislarni sahihligini e'tirof qilganlar va ular ham amal qilishgan, o'shaning uchun ko'tariladi. Abdullahxon Sodiqov degan birodarimiz. Domla bolalar necha yoshdan masjidga kirsin debdilar. Meni o'zimni qo'limda bo'lganda bolalar uchun alohida masjidlarga joylar qildirardim. Emizikli bolalarga ham joylar qilib qo'yish qilib enegalarni qildirardim. Bolalarni masjiddan qaytarish to'g'ri emas. Bolalar masjidga borishligi o'sha jamiyatning kelajagi uchun vijdonli insonlarni tarbiyalashlikka hissa qo'shadi. To'smaslik kerak bolalarni. Tamiz yoshida qaytarib bo'lmaydi bolalarni. Tamiz yoshi deydi, oqqolan tanigan, o'zini ushlab tura oladigan, masjidda jim o'tirsa jim o'tira oladigan saviyadagi bolalarni masjiddan to'sib bo'lmaydi. Faqat masjidni kir qilib qo'yishi mumkin bo'lgan sharoitdagi bolalar, jinnilar, kayf odamlar shunga o'xshagan holatlardan mutavalla yoki sofi o'tta azon aytayotgan sofi ularni qaytarishlikka haqqi bor. O'shunaqangi bolalarni kirgizmaslikka masjidni holatiga zarar yetkazib qo'yishni oldini olish uchun mumkin. Shar'iy nuqtai nazarlari shu. Bugungi kundagi holat ko'p joylarda kirishyapti bolalar, kirib namoz o'qiyapti. Ba'zi joylarda biroz qattiqroq olishyapti ekan. Inshaalloh buning duo qilib turibmiz. Inshaalloh bizlar sizlar ham duo qilinglar. Yechimi topilishi kerak inshaalloh. Bahodir Kuchakov birodarimiz sabboba to'g'risida ma'lumot bering. Bu sahih hadisda kelganmi debdilar. Sahih hadislarda kelgan. Bir qancha turuq bilan kelgan. Bunga maqolalarni qilganmiz. Sabboba to'g'risida savol-javoblarda ham ko'p javob berganmiz. Bobur degan birodarimiz. Domla nega juma kuni namozgacha aynan Kahf surasini o'qisa afzal deyishadi? Juma xutbasida bir joyida ba'zilar qo'lni ochib duo qilishadi, ko'pchilik esa qilmaydi. Bu yerda qo'l ochib duo qilish kerakmi o'zi yoki ixtiyoriymi debdilar. Birinchi savolingiz Kahf surasi to'g'risida Abu Sa'id al-Khudri radhiyallohu anhu dan rivoyat bor. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam juma kuni o'qilgan Kahf surasi keyingi jumagacha nur bo'ladi deganlar. Hidoyat nuri un yo'lini yoritib turadigan nur ma'nolarida kelgan shunaqa hadis. Yana boshqa bir hadislar bor. Juma kunida Kahf surasini o'qigan odamlar Dajjolning fitnasidan omonda bo'ladi degan hadis bor. O'sha ma'noda sahih hadislar bular. Juma kunidagi Kahf surasini o'qishlikning fazilatidan umidvor qoldi. O'qiladi. Juma xutbasining o'rtasida imom o'tirgan paytda qo'l ko'tarib duo qilishlik yo'q. Shar'iy nuqtai nazardan dalillarda yo'q, unday ish qilinmaydi. Bahrom Stock City profili bilan savol beryaptilar. Qori aka, ayollardan doim kelib turadigan suyuqlik tahoratni buzadimi? U suyuqlik qaysi suyuqlikni aytayapsiz? Agar burun suvi bo'lsa ketkizmaydi, tupurgi suvi bo'lsa ketkizmaydi, ko'z yoshidagi suv bo'lsa ketkizmaydi, sut bo'lsa ketkizmaydi. Lekin najosat o'rinlaridan keladigan suyuqliklar bo'lsa, ular ketkazadi. Tahoratni ketkazadi, ular doimiy kelib turadigan bo'lsa, ular uzr ahli uzrga kiradi, sohibi uzr deyiladi. Ular har bir namoz uchun alohida tahorat qilib namoz o'qishaveradi. Ulug'bek Mirzayev, assalomu alaykum. Roza vaqtida og'riq qoldiradigan ukol olish mumkinmi debdilar? Og'riq qoldiradigan deganda muskul ostiga qilinadigan ukolni aytibdilar. Albatta, muskul ostiga
qilinadigan og'riq qoldiradigan ukollar ro'zani ochmaydi. Tomirga qilinsa, tomirni o'ziga qilinsa, ro'za ochiladi. Abdurahmon degan profildan birodarimiz, domla nega masjidlarga tarovihga yosh bolalarni kirgizmayapti? Nega? Mana sizdan so'ray, nega kirgizmayapti ular? Biz ham shu savol javobini topolmayapmiz. Kirgizsin. Siz aytayotgan masjidlarga borib ayting sizlar. Kirgizinglar, iltimos deng. Bir yo'lini topib yuboring, biz ham qidiryapmiz yo'llarini, o'zimiz bilgan, qo'limiz kelgan joylarda olib kiryapmiz bolalarimizni. Sizlar yordamlashing, o'sha joylarga keling. Shu o'rinda Abdurahmon, nimaga siz shuncha paytdan beri hali ham yuzingizni ochmadingiz? Bu ham muammo. Orqadan turib, "Ha, boshlanglar, ur, yiqit" deb qochib ketadigan toifadanmisiz yoki? Said Islom profilidagi provokatorlardanmisiz sizdan? Keling, yuzingizni oching, birlar boramiz masjidga. Men Uchqo'rg'ondaman hozir. Uchqo'rg'onni kollejdaman. Keling, billa boramiz. Qaysi masjidga kirgizmayapti bolalarni? Billalashib boraylik qani. Yuzingizni oching, yuzingizni oching. Provokatorlik qilmang. Eldor Abdullayev birodarimiz, assalomu alaykum. Ro'zador tish pastasida tish yuvsa bo'ladimi debdilar. Ro'za holatda tish pastasi bilan yumagan afzal. Va oddiy pasta, oddiy cho'tkaning o'zi bilan yuvish yoki misvak ishlatish joiz, faqat buni ham asrgacha qilsa afzal. Asrdan keyin uni ham qilmagan yaxshi. Chunki hadis sharifda, hadisi qudusiyda Alloh subhanahu va taolo aytadiki, ro'zadorning og'zidan kelayotgan hid Allohning nazdida, mening nazdimda deydi, mishki andardan afzal bo'lib turadi. Asrdan keyin keladi asosan bu hid, o'sha hidni ketkizib qo'ymaslik kerak. Ba'zi odamlar o'sha roza tutganda safroning yig'ilishi biroz oshqozonda o'zgarishlar bo'layotgani uchun keladigan hiddan o'zlarini tortishadi. To'g'ri, yoqimsiz ko'rinar, lekin u rozadorning og'zidan kelayotganligi uchun juda ham foydali hid hisoblanadi. Savobli hid hisoblanadi. O'shani yo'qotib qo'ymaslik uchun asrdan keyin tishni yuvmaslik kerak. Tish pasta bilan yuvish o'zini noqulay his qiladigan bo'lsa, saharlikdan oldin yuvsin. Saharlikni qilib bo'lgandan keyin yuvib olsin, og'iz bekitishdan oldin. Yoki iftordan keyin yuvsin. Mana bir necha birodarlarimiz aytishyaptilar, Toshkentda biz qatnashayotgan masjidda bolalar tarovihga qatnashyapti. Kiryapti ko'p joylarda. Provokatorlar uchun muammolar kerak. Kecha gapirdim-ku. Provokatorlar uchun muammolar kerak. Muammo uchun yashayapti bechoralar. Muammolar yechilsa yuragi siqilib qoladi bularni. Muammolar yechilishini ko'ra olmaydi. Yechilmasligi kerak muammo. Muammo yechilsa, bular qilayotgan da'vat, ya'ni tomorqa mevasiz qolib ketadi, ya'ni shu uchun bularga bu narsalar kerak. Provokatsiya. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta joyda bo'lyapti, noto'g'ri bo'lyapti, aytyapmiz biz ham. Noto'g'ri qilmaslik kerak, kirsin ular. Bolalarga ham tushuntirish kerak, tartibsizlik qilmasdan tip chiroyli bo'lib, yaxshi odob axloq bilan kirib tarovihni o'qib ketish kerak. Bu narsalar inshaalloh o'rniga keladi, o'rniga tushadi. Eldor Abdullayev, ustoz, bizda nima uchun barcha musulmon Telegram kanallarida har juma bid'atligini bilib turib tabriklashaveradi? Qiziq savol beradi shu odamlar. Mantiqda istisno degan narsa bor. Mantiqning bir qoidalaridan bittasi istisno.
istisno degani ikkita javobdan boshqa javob yo'q. Ikkita javobdan boshqa javob yo'q. Yo uni berasan, yo buni berasan degan yo'naltirish istisno deyiladi. Masalan, uchun missionerlar foydalanadi. Buni haligi so'z o'yini bilan odamlarni chalg'itish, soddaroq odamlarni o'zlarini tuzoqlarga tushirish uchun istisno mantiqidan foydalanishadi. U qanday mantiq? Misol uchun deyishadiki, hamma odamlar deydi, odamdan er-xotinlikdan tug'ilganmi deydi? Ha, er-xotinlikdan tug'ilgan. Iso otasiz tug'ilgan deydi. Ha, xo'p. Otasiz tug'ilgani uchun Iso yo Allohni o'g'li yoki Allohni o'zi. Boshqa variant yo'q deyishadi. Tanla bittasini deyishadi. İstisno qoidasiga ko'ra, mantiqqa ko'ra shu ikkita donagina variantni qo'yishyapti. İsa otasiz tug'ilgan. Ha. Demak, yo u Allohning o'g'li yoki Allohning o'zi deyishadi. Qani? Nima deb javob berasiz deydi. Ikkalasini javob bersangiz ham xato aslida. Alloh hammasi u Allohning o'g'li emas. Uchinchi javob bor bu joyda. İstisnoga tushmaydi. İstisno mantiqida xato bu gap. Uchinchi javob u inson bashardan. Otasi yo'q, onasiz dunyoga kelgan. Onadan dunyoga kelgan. Allohning irodasi bilan kelgan. Bu tarixda bormi? Bor. Otasiz, onasiz Odam alayhissalom yaratilgan. Qur'oni Karim buni mantiqini yechadi. Inna mathala Isa indallohi kamathali Adam khalaqahu min turobin thumma qala lahu kun fayakun. Odamning misoli İsa'nın misali, Adem'nin misali yok şeydi. Allah Teala Adem'ni tupraktan yarattı. Bol dedi, boldu. Adem boldu. Üçüncü cevapan baraken mi var? Bu İldar Abdullah biraderimiş, o istisna kaidesi bilen özleri tuzakla çürmakçılar, özlerine. Kime etti sizge? Cuma günü de bayram bilen birbirini tabrikleşini, hemme bid'at ekenligini, bilişligini. Bu bir. İkinciden sahabeler arasında bayram kunlari, hayit kunlari bir-birlariga taqabbalallohu minna va minkum deb duo qilishardi. Alloh qabul qilsin sizlardan, bizlardan deb hayit kunlarida duo qilishardi. Mana shu duolardan chiqarib faqatgina hayit kunlarida emas, boshqa bayramlarda ham bir-birlariga taqabbalallohu minna va minkum deyishlikni joizligini aytadi ulamolar. Juma bayram kunlarimizdan biri. Bunda ham bir-birlarini o'sha hadislardan, o'sha targ'ib tarhib bobida kelgan hadislardan olib bir-birlarini tabriklashlik joiz. O'sha sahobalar bir-birlarini ayit bayramlar bilan tabriklaridan olingan dalil sifatida bunga amal qilsa bo'ladi. Hamma jumalarning bilib turib tabriklashaveradi deyishingiz noto'g'ri. Biroz kengaying, kengroq fikr yuritishlikka harakat qiling. Shavkat Ubaydullayev. Assalomu alaykum qora aka. Qora aka, taravoh namoziga vaqtliroq kelib, 5-6 ta o'ziga yaqin insonlarga joy band qilib qo'yish mumkinmi? Hozirgi paytda shunaqa ishlar ko'p bo'lyapti debdilar. Yo'q, unday emas, mumkin emas. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allohi ahada. Masjidlar Allohnikidir. Masjidlar kimlarningdir zakazi bilan kimlargadir joy olib qo'yiladigan joy emas. Kim vahlıq kelsa, kim birinci kelsa kelib o'tiraveradi. Kim birinci kelsa, birinci safdan joy olaveradi. Birinci safda falonchilar, ikinci safda fistonchilar degan narsa yo'q. Masjidlar Allohning mulki, Allohning baytlari. Allohga xos joylar. U joyda ibodatlar ham faqat Allohgagina qilinadi. U joyda faqatgina Allohgagina duo qilinadi. U joyda shirk keltirilmaydi. U joyda boshqadan duo qilib so'ralmaydi. Hatto mihrobda turib yo'qolgan narsani e'lon qilib bo'lmaydi. Shunaqa joy masjid. Endi bizda shu o'rganib qolib, buni aytishimiz kerak. Amalda yo'q bo'lsa ham, hozir amalda shuncha odam qilyapti-yu degan bilan indamay turavermasligimiz kerak, aytishimiz kerak. Noto'g'ri narsa joy olib qo'yishlik, 5-6 ta odamni joyini olib qo'yib turib, kelgan odamlarni xarajga, boshqa narsaga qo'yish to'g'ri emas. Birinchi kelgan odam kelib o'tiraverish kerak oldingi safga. Kech keldimi, orqada o'tursin. Shunda tartib bo'ladi, intizom bo'ladi. Va shunda Allohning baytining hurmati ado qilingan bo'ladi.
birinchi safdagi ajr o'shanda eng katta ajr bo'ladi. Birinchi kelgan odam qarasa, birinchi safda 5 ta joy band. Birinchi kelgan bechora, farishtalar unga birinchi kelgan deb tashqarida yozgan. Kirsa birinchi safga o'tira olmayapti. Ha? Bir kishi zakat qilib qo'yganlar. To'g'ri emas-da? U farishtalarni qaydida eshikdan kirayotganda u oxiriga kirib kelyapti. Oldinda 8 ta odamni joyini band qilib qo'ygan. Noto'g'ri. Noto'g'ri. Odamlar qilyapti-yu degan gap bizga dalil emas. Noto'g'ri qilishyapti. En janjal qilib, to'polon qilib bunaqa narsa yo'q ekan deb urush ham qilib tashlamaslik kerak, to'g'ri tushuntirish kerak. Allohning uyida unaqa narsalarga yo'l qo'ymaslik kerak. Qahramonjon Mirzayev degan birodarimiz, ustoz birodarimiz roza og'iz qon bosimi ko'tarilibdi, tabletka ichsa roza ochiladim debdilar. Ochiladi rozasi. Roza ochiladi. Holat og'ir bo'lsa, dori ichib ochaveradilar, bir kun keyin tutib beradilar. Davron Ruziyev, Ramazon ro'zasini shom namozidan oldin ochgan ma'qulmi yoki namozdan so'ngmi va buni savobi qay birida ko'p? Javob uchun oldindan rahmat debdilar. Sharoit bemalol bo'lsa, azon aytilgan zahoti og'izni ochgan afzal. Chunki iftorni vohlik tezroq qilishlikda barakot ko'p. Og'izni ochish nima endi? Bir piyola suv, bitta xurmo bilan ochasiz, shu og'iz ochish bu. Endi bizda iftorlik deganda, og'iz ochish deganda urfga ko'ra dasturxonni solib, oldin somsa berib, orqasidan bastava berib, mantar berib, uni orqasidan shashlik berib, uni orqasidan osh berib, uni orqasidan manti berib, uni orqasidan yana nimadir berishligini iftor deb tushunamiz biz. Umas iftor. Iftor og'izni ochish shu. Bir piyola suv ichasiz, bitta xurmo yeysiz, shu og'iz ochish shu. Oldin ochib olasiz. Keyin u maishatga alohida kirsangiz bo'laveradi ya'ni. Ummati Muhammadiy, Muhammadiy ummati nima deyaptilar? O'sha ayolni yana qizi bo'lsa, men ham nikohlab olardim debdilar. Tepada nimadir o'qima o'tib ketdimmi? Abdulloh Abdulloh degan birodarimiz kelibdilar yana. Abror aka, amri ma'rufda eng yaxshisi insofli bo'lish kerak, ayniqsa bir ahli ilm boshqa bir ahli ilmga nisbatan. Yashang. O'ta falsafiy, chuqur tushunchadagi bir gaplarni yozib olibsiz. Afsus, biz unga tushunmadik. Saida Mamajonova degan singlimiz, nega bosh kiyim kiymaysiz? Savolim qo'pol bo'lsa uzr debdilar. Savolingiz qo'pol emas. O'rinsiz savol. Bosh kiyim kiyaman, nima kiymayman? Namozlarda, ibodatlarda bosh kiyim kiyaman. Hozir rasmiy ishdamiz. Bizni doppa bilan yuradigan ishdamasmiz hozir. Shuning uchun bosh kiyimimiz yo'q. To'g'rimi deb so'ramoqchi edim deyaptilar. Erdor Abdullayev haligi bid'at masalasi haqida so'rayaptilar. To'g'ri, tabriklasa bo'laveradi. Mumkin tabriklash. O'sha jumani har juma qoldirmasdan tabriklash bid'at, sunnatda deb bilish bid'at deyishlik to'g'ri shu. Sunnatda yo'q. Sunnatda yo'q, lekin tabriklasa, bir odam bir-birini tabriklab yursa, tabriklamasa bir-biridan xafa bo'ladigan bo'lmasa, bo'laveradi, joiz u, kengroq olish kerak. Ibrohimjon Said Ahmatov degan birodarimiz,
musofir farz namozlarini qasr qilmasa gunoh bo'ladim debdilar. Qasr qilmasa keyingi 2 rakati sanosiz boshlangan, niyatsiz boshlangan shu jihatdan namozini gunoh bo'ladi, ya'ni to'g'ri emas. Foydalanish kerak, qasr namozlarini qasr qilib o'qish kerak. Abdulla Abdurahmonov degan birodarimiz, Iso alayhissalom onalari insondan homilador bo'lganligini gapirayotgan Dilnur qayerdan olib gapiryapti ekan? Biror manbadan olganmikan? Manda blok bo'lgani uchun o'zidan so'ray olmadim debdilar. O'sha anavi nima oti? Duxoba ishton kiyib yuradigan bola bor, otarchi. Hozir u o'sha duxoba ishtonni besunnatlardan arendaga olibdi. Eshitishimizcha besunnatlar bunga arendaga berishgan. Duxoba ishtonni. O'shalarni ishtonini kiyib olib, musulmonlarning ichiga kirib, har xil fitnali gaplarni ularning gaplaridan, ya'ni ishtondan olib gapiryapti. Ishton gaplar ular. Dinlarga yetkazib qo'yinglar shuni. Duxoba ishtonning gaplari. Iso alayhissalomning otalari bo'lmagan. Agar otalari bo'lganda edi, inna masala Isa indallohi kamathali Adam demasdi Alloh taolo. İsa'nın misali, Adem'nin misali dek. Demese de, nemege deyip de onu. Atası yolu güçün. Nemege İsa bin Meryem deyiledi. İsa bin Meryem, Meryem'nin oğlu İsa deyiledi. Atası bugün de İsa ibn Fulan deyilerdi. Yusuf deydi mi Nasraniler? Yusuf degen nisbet, nesab verişedi. İsa ibn Yusuf deyişedi. Yok, İsa ibn Meryem deydi Kur'an-ı Kerim. Hamma joyda. Nimaga? Onaning farzandi, ota yo'q Isoda. Besunnatlarning bugungi kunda tarqatayotgan gaplaridan biri bu. Turkiyada rivojlangan bu gap. Hatto Turkiyada Mehmet Okuyan degan bitta sharlatan Maryam onamizni ikki jinsli odam deb da'vo qilib chiqdi. İki cinsli adam özü bilen özü cima kılıp, özü bilen özü farzand kurup bugün. Onda hem erkek gormonları, ayol gormonları bugün deyip gapirdi şunu. Uşalarının gapini tarqatib yürüptü. Özü de bir seviye yok. Dilnur'da seviye yok. Duhabe işten kiyvagen o bola. Duhabe işten hem ayetkenimizdeki şu. Besunnatlardan olingan, ijaraga olingan ishton. Binomiz dini diyonatdan umuman uzoq odamlar. Shularga qolib ketdi hozir ko'pchilik. Shularning gapini ko'tarib yurishibdi, ya'ni. Ularning gapini ko'tarib yurganlar ham saviyalari o'zgarishi, lekin Iso alayhissalotu vasallamning otalari bo'lmasligi mutawatir gap bu. Otalari yo'q Iso alayhissalomning. Qur'oni Karimda bir qancha oyatlar turibdi. Otasiz tug'ilganlar to'g'risida. Qur'oni Karimda vazkur fil kitobi Maryam. Inna vazkur fil kitobi Maryam bu Maryam surasida. Maryamning kitobini eslang dedi Alloh taolo payg'ambarimizga. U bir chekkaga borib chetlangan paytida farsalna ilayha ruhana fatamassala laha basharan sawiyya. Unga biz o'zimizdan bo'lgan ruhni jo'natdik, ya'ni Jibrilni jo'natdik deydi Alloh taolo. Jabroil alayhi salatu vassalom un kishiga kelib bir erkak ko'rinishda keldilar. Qolat inni a'udu birrahmani minka in kunta taqiyya. Maryam umuman erkak ko'rmagan, mihrobda katta bo'lgan, masjidga nazr qilingan ayol erkakni ko'rdilarda qolat aytdilarki, "Men Rahmandan panoh so'rayman, agar taqvodor bo'lsang menga yomonlik qilma deb undan panoh so'rayman" dedilar. Shunda Jibril aytdilarki, "Qola inni qolat inni a'udu birrahmani minka in kunta taqiyya, qola innama ana rasulu robbika li ahaba laki g'ulaman zakiyya."
aytdi ki men Robbingdan yuborilgan elchiman. Li ahabalaki senga hiba qilgani, sovg'a qilgani keldim, g'ulaman zakiyya. Zirak bir g'ulomni hadiya uchun keldim dedi. Shunda Maryam aytdilarki, qolat anna yakunu li g'ulamu va lam yamsasni basharu va lam aku baghiya. Qanaqasiga menda bir farzand bo'ladi? Qanaqasiga? Menga biror erkakning qo'li tegmagan bo'lsa. Va lam aku baghiya, men bir fohisha ayol bo'lmasam, qanaqasiga menda farzand bo'ladi? Deganda qola kazaliki qola qola kazaliki qola robbuki huwa alayya hayyin va linaj'alahu ayatan lin-nasi va rahmatan minna va kana amran maqdiyya. Jibrilning gaplari Qur'onda oyat turibdi Maryam surasida. Hadisga o'tganim yo'q hali. Qola kazaliki xuddi shunaqa. Robbingning irodasi bu, Parvardigorning irodasi. وَلِنَجْعَلَهُ آيَةً لِلنَّاسِ O'sha farzandni odamlar uchun mo'jiza qilib ko'rsatadi Alloh taolo. Alomat qiladi, o'zining qudratini ko'rsatadi shu bola. Otasiz ham farzand keltira oladigan zot borligini ko'rsatadi. وَكَانَ أَمْرًا مَقْضِيًّا Ish adosiga yetgan, hukm ijrosi bo'lgan siz farzand bolasiz. Ana shu oyatning davomida فحملت هو فانتبذت به مكانا قصيا اوشه زهاتی حاملدار بولدی اوشه زهاتی حاملدار بولدی boshqa oyatlar ham bor homilador bo'lib qolib nima qilishini bilmay qoldi Maryam onamiz qaqa boshlarini urishi bilmay qoldilar hatto aytdilarki va kuntu nasiyan mansiya ya laytani laytani va kuntu nasiyan mansiya dedilar hech kim eslamaydigan odam bo'lib yo'q bo'lib ketsam bo'lmaydimi bu holimdan dedilar. Fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala robbuka tahtaki baghiya. Qad ja'ala robbuka tahtaki sariya. Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutban janiya. Men Maryam surasini o'qisin ochib. Homilador xotin farzand tug'ib qo'ydi. Homilador bo'lib qoldilar, farzand tug'ib qo'ydilar. Qaqa borishi bilmay, nima qilishi bilmay qoldilar. Erkak kishi qo'li tegmagan odam edi. Qaysi kalla bilan gapiryapti Isoning otasi bo'lgan deb. Ilmi yo'q, johil, iymoni butunmas. Allohning qudratiga shubhasi bor odamlar bular. Har bitta ish qandaydir dunyo sabablariga ro'baro kelish kerakmish. Qanaqasiga? ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم ترى كيف فعل ربك؟ ربنين نمق جلجن كربي سام بو فيل صاحب لرند ديابت الله تعالى. فيل صاحب لريج أطلجن تاش. ولرن علم تشيق تشجلج تورستا وش تركيا دج بسونت لرنين دادلر. وشلر فيروس بوجن ميكروب بوجن اوندا بوجن دنيا سبب لريج مصلش كحركت قلشد. وحالن كي قرآنين آياتنا باشده. Kayfa fa'ala robbuk deyapti. Robbing qilyapti deyapti. Bizni Robbimiz bir ishni qilayotgan bo'lsa, bu asbob sabab dunyosiga bo'ysunishi shart emas. Bo'ysunib o'tirmaydi. Alloh taolo bu qonuniyatlardan ustun zot, qonuniyatlarni yaratgan zot. Qonuniyatlarning qonuniyat ekanligiga asosiy foil zot. Olovning olov xususiyatini Alloh subhanahu va taolo berib turibdi. Bermasa yondirmaydi. Olov hamma narsani yondiradi degan gap noto'g'ri. Olov yondirmaydi. Alloh yondirtirganligi uchun yondiradi. Ibrohim alayhi salatu vasallamni olov yondirmadi. Kuni bardan va salaman ala Ibrohim dedi Alloh taolo olovga. Ibrohim uchun salomatlik va sovuq bo'lgin dedi. Suv chanqoqni bosmaydi. Alloh chanqoqni bostursa bosadi. Havo insonning o'pkasini hayot baxsh qilmaydi, Alloh xohlagani uchun bo'ladi. Qonuniyatlar Allohga bo'ysunadi. Qonuniyatlar Allohning qonuniyatlari. Agar Alloh iroda qilsa, qonuniyatlardan ustun narsani ijro qila oladi. Xuddi shu
İsa aleyhissalatu vesselamını ham Allah subhanahu ve taala odamlarning ko'ziga oyat sifatida, mucize sifatida, mana farzand ko'rish degani faqat er xotindan degani emas, farzand ham Allohdan ekanligini sizlar bilib qo'yinglar deb otasiz farzand yaratib qo'ydi. Dilnurga o'xshagan duhoba ishtonlarning nazdida uylansa bo'ldi farzand ko'radi degan tushuncha bor. Yo'q. Yahabu liman yasha'u inasan va yahabu liman yasha'u zukur au yuzawwijuhum zukrana va inasa va yaj'alu man yasha'u aqima. Qur'oni Karimda bu oyat mutlaq haqiqatlarni zikr qilyapti. Yahabu liman yasha'u inasan. Alloh xohlaganlariga qiz farzandlarini beradi. Va yahabu liman yasha'u zukur. Alloh xohlaganlariga o'g'il farzandlarini beradi. Au yuzawwijuhum zukrana va inasa. Alloh xohlasa yoki ularga erkak o'g'ilni, qiz ayolni, qiz erkakni aralashtirib beradi. Au yaj'alu man yasha'u aqima yoki xohlaganlarini aqim tug'mas qilib qo'yadi. Bepusht qilib qo'yadi. Mana shu haqiqatlar shu. Milliard pullari bor, dunyoda falonchi milliarderlar safida turadigan odamlar bor, farzandi yo'q. Dunyoning xohlagan joyidagi xohlagan bulbulni yuragidan qovurdoq qilib yeyishga qodir odamlar. Farzand yo'q. Nimaga? Yahabu liman yasha'u inasa. Alloh xohlaganlarga beradi uni. Alloh xohlaganlarga aralashtirib beradi. Xohlaganlarini aqim qilib qo'yadi. Aqim oxirini bekitib qo'yadi. Bo'ldi, tug'maydi u. Farzand ko'rmaydi. Xohlaganini otasiz dunyoga keltiradi Odam alayhissalom. Xohlaganini onasiz dunyoga keltiradi momo havo onamiz. Xohlaganini ham otasiz ham onasiz keltiradi Odam alayhissalom. Xohlaganini otasiz dunyoga keltiradi Iso alayhissalom. Bu irodatulloh bular. Besunnatlarga ijaraga sotilgan bo'lsang, ashulayni aytib yuraver o'sha besunnatlar bilan. O'sha besunnatlar senga juda mos keladi. Xohlagan narsangni qilib berishadi. Nabiraga uylantiradi seni yaqinga. O'zingni nabirangga o'zingni nikohlaydi besunnatlar. Ularning nazdida faqat Qur'ondan dalil olaman desa, Qur'onda nabirani harom degan oyat yo'q. Undan ham xunukroq gap bor. Sen shunga mos bo'lsang aytaman shu gapni. O'zingni tezagingni o'zingga yidirishadi. Chunki seni tezagingni harom degan gap yo'q oyatda, Qur'onda. Besunnatlarga sotilgan odamlar ularning gaplariga ergashmaslik kerak. Abdulloh Abdulloh 5-chi toifasi ham bor-ku, biladi va bilib turib yashiradi, yetkizmaydi. Allohdan emas, mahluqdan qo'rqqani sabab debdilar. O'zlarini xarakteristikalarini aytadilar shekilli. Abdulloh Abdulloh degan birodarimiz shunaqa xarakteristikadagi 5-chi toifa ekanlar. Bilib turib yashirar ekanlar, yetkizmas ekanlar, Allohdan emas, mahluqdan qo'rqar ekanlar. Unaqa qilmang. Unaqa 5-chi toifa yo'q o'zingiz, siz unaqa 5-chi toifa yasamang o'zingizdan. Allohdan qo'rqqaning, qo'rqmasdan mahluqdan qo'rqqaningiz uchun yashirinib yuribsiz. Bu gap sizga yarashmayapti. Sardor Majidov degan birodarimiz qishloqdagi bir masjid qurilayotgan edi. Homiylar yo'qligi sababli qurilish ishlari juda sekin ketyapti. Shu masjidga zakot bersa bo'ladimi? Yoki avvalgi suhbatlaringizda keltirgan insonlarni topib ularga bergan afzalmi? Debdilar. Zakot masjidga qurilishga berib bo'lmaydi. Zakotning o'zining o'rni bor, uni avval aytganmiz, o'shalarga berish kerak. Shavkat G'aziyev birodarimiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ustoz, ayol kishi erga tekkanda erining familiyasiga o'tsa, tabayyun xato bo'lsa uzr oyatiga tushadimi debdilar. Da'vo qilsa tushadi. Shu ma'noda shularning avlodi, shularning familiyasi shulardan tug'ilganman desa tushadi. Lekin shunday familiyani o'tishlik falonchining nomida mulk masalalariga oson bo'lsin uchun familiyaga o'tishlikni anaqasi
oyatda kelgan harom ma'nodagi Allohning farishtalarining la'natiga sazovor bo'ladigan ma'nodagi ish emas. Lekin o'zini familiyasi turgani yaxshi. Abdulloh Abdulloh, Yahud Nasroniy va mushriklarga tushgan oyatlarni musulmonga tushirish joizmi? Agar shu musulmon degan kishi ana shular kabi ish qilsa, iltimos javob bersangiz kengroq debdilar. Mutlaq ma'noda oyatlarning sababi nuzuli, xos xususiyat bilan tushgan bo'lsa-da, xos bir amal bilan tushgan bo'lsa-da, ularning ma'nosi umumiy hisoblanadi. Umumiy ma'noda shunga kim amal qilsa tushaveradi. Lekin ahli kitoblar kofirlarga nozil bo'lgan, kofirlarning nomlari zikr qilingan, ularning ayni o'ziga xitob qilingan oyatlarni musulmonlarga tushirish xavorijiylikning ishi. Masalan, ya ahlal kitob degan oyatdan keyingi kelgan nidolar ahli kitoblarga tegishli. Uni kofir musulmonlarga ishlatishlik xavorijiylik. Ibn Abbos radhiyallohu anhumodan shunaqa hadis kelgan, asar kelgan, xavorijiylar kofirlarga nozil bo'lgan, kofirlar haqida nozil bo'lgan oyatlarni musulmonlarga tushirdi deganlar. Uni xususiyatlari shu. Ochiq oydin kofirlar haqida ya ayyuhallazina kafaru oyatini ya ayyuhallazina amanuga tushursa xavorij bo'ladi. Endi ba'zi oyatlar bor, ular kofirlar haqida tushgan tushishda, lekin zikrda umum kelgan. Umumiy ma'noda kelgan. Zikrda umumiy ma'no bo'lib kelgan. Kofir degan kalima yo'q, lekin sababi nuzuli kofirlarga tushgan. Bularni o'sha amallarni qilgan odamlarning barchasiga ishlatsa bo'laveradi. Mana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Ali radhiyallohu anhu ning uylariga keldilar, qalasalar uxlayotishibdi, turib tahajjud o'qimaysizlarmi deb chaqirdilar. Chaqirishganda ular nima dedilar? Hazrati Ali radhiyallohu anhu farz namozlardan boshqaga majbur emaslik haqida bir gap gapirdilar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam muborak tizzalariga urib aytdilarki, "Va kanal insanu aktsara shay'in jadala" dedilar. Inson ko'p narsalarda jadal qiladi, mujodala qiladi, tortishadi degan oyatni o'qidilar. Kahf surasida bu oyat. Bu oyat kofirlar haqida tushgan, Makka mushriklari haqida tushgan, lekin Hazrati Ali'ning qilgan ishlariga umum ma'nosi Rasululloh tushiryaptilar. Bu kofirning xitobiga mu'minni tushirishmas. Umumiy ma'noda va kanal insanu kelyapti. Mutlaq insoniyatning tabiati shu. Ko'p narsalarda tortishadi inson, tanog'isi kelmaydi, inkor qiladi. O'sha ma'noni bu kofirga kelgan oyatni musulmonga tushirish deyilmaydi buni. Umum xosning xususiyatini umumga muvofiqlashtirish bu umumiy qoidada joiz bo'laveradi. Lekin ya ahlal kitob degan ahli kitoblarga qilingan xitobni ya ahlal kitobi ta'alu ila kalimatin sawa. Oramizda bir xil bo'lgan kalimaga kelinglar ey ahli kitoblar degan kalimani bu Abdulloh Zufar degani xavorij o'tirib olib musulmonlarni kelinglar bitta kalimaga deb o'ziga chaqiryapti. Mana oyatda bor-ku deb. Nima biz ahli kitobmizmi biz? Kofirmizmi biz? Munofiq musulmon emasmizmi biz? Xavorijilik shu. Abdulloh o'sha xavorijilardan biroz virus olganlar, vaksinadan ozgina ichganlar. O'shuning uchun bu gaplarni qaytaryaptilar. Xuddi biz yangilik ko'rgandek javob beryapmiz-u, lekin mavzu shu. O'sha mavzuga ishora qilyaptilar. Shu mavzuni yaxshi anglab oling. Ahli kitob haqida kelgan ochiq oydin kofirlar haqida kelgan oyatni kufr kalimasi bilan ishlatilgan oyatni musulmonlarga tushirish xavorijilik. Umumiy ma'noda bir xususiyat bilan tushgan oyatni umumiylashtirish xavorijilik emas. Buni ilm hal qiladi. Birodarlar, meni batareykam, zaryadkam tugab qolyapti. Asrga biroz bor ekan. Agar xub desanglar, shuni zaryadkam olib kelaman mashinadan. Bismillah.
Bismillah. Zariyatkini uladik, menimcha bu ham kam qotdi. Bitta yora bo'chayapti. Xo'p, savollarimiz davom etamiz. Dilshod Abdullayev degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Iltimos savolimga javob bersangiz. Zakot bo'yicha suhbatlaringizdan so'ng menda ushbu savol paydo bo'ldi. Ya'ni qarzdor odam qarz nisobdan katta bo'lsa, zakot berish joiz emas deyilgan. Mening aylanma mablag'im nisobga yetgan. Men zakot berishga qodirman inshaalloh. Biroq qarzlarim ham yetarlicha. Qarzim ham bor va ulardan asta-sekin qutulmoqdaman. Men zakot berishim mumkinmi debdilar? O'sha qarzlaringizni aylanma mablag'ingizdan ayirib tashlaysiz. Qolgan summani nisobini ko'rasiz. Nisobga yetgan bo'lsa zakot berasiz. Agar nisobga yetmagan bo'lsa zakot bermaysiz, zakot olaverasiz. Jahongir Dehqonov degan birodamiz Yaponiyadan assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh duo qildilar. Alloh taolo duolaringizni ijobat qilsin. Shahzaman Xatamov Assalomu alaykum qora aka. Demokratiya haqida tushuntirib bersangiz debdilar. Demokratiya xalq hokimiyati degani. Ustoz Qirg'izistonning O'sh shahridan Abdulloh domlona haqida ma'lumot bera olasizmi? Uncha yaxshi tanimayman ma'lumot ma'nosida. Nodirbek Jo'rabayev degan birodarimiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aqiqa masalasi qanday? Uni tartibi qanday bo'ladi? Tushuntirib bersangiz debdilar. Aqiqa tug'ilgan farzand o'g'il bola bo'lsa 2 qo'y, qiz bola bo'lsa 1 qo'y so'yiladi. O'g'il bolaga ham 1 qo'y so'ysa bo'laveradi. Tug'ilgan bolaning 7 kunligida so'ygan afzal, bo'lmasa 14 kunligida so'ygan afzal, u ham bo'lmasa 21 kunligida so'ysa afzal bo'ladi. Uni ham eplolmasa to balog'atga yetguncha keyinchalik bemalol bo'lganda so'ysa bo'laveradi. Aqiqa bizni Hanafiylarda mustahab amal. Yaxshi amallardan hisoblanadi. Avvalo bizni Hanafiylar o'zlarining usullariga ko'ra aqiqani mansux amal deyishgan. Mansux amaldan qoldi. Qurbonlik qo'y so'yishlikdagi qurbonlik amaliyoti joriy bo'lgandan keyin aqiqa bu jahiliyat paytida qolib ketgan amal sifatida mansux bo'ldi deyishgan. Dalillarni keltirishgan. Lekin mutaaxir ulamolarimiz, keyingi Hanafiylarimiz dalillarni va odamlarning holatlarini bu masalada mustahab amal ekanligiga qanoatlantirishgan. Boshqa ba'zi mazhablar vojib deydi, qarz olib bo'lsa ham so'ysin deydi, bizning mazhabda unday emas. Imkoniyati bor odam qiladi. O'sha boladan rahina bo'ladi, ya'ni bolaning o'rniga garov bo'ladi. Masalan, o'sha aqiqaning go'shtini, suyaklarini sindirmasdan bo'lsin, tarqatsin degan gap o'sha bolaning suyaklari sinmasdan o'tsinga to'g'ri ma'noda ishora ma'nosi bor va bunda kambag'allar ko'proq go'sht yesin ma'nosi ham bor. Suyakni sindirmasangiz, butun suyakni bersangiz ko'p go'sht ketadi. O'sha ma'nolarni ham e'tiborga olingan. Aqiqada demak, aqiqaning go'shtini 3ga bo'linadi. Bir qismini asrab o'sha onasiga yediriladi, uyda olib qolinadi, bir qismini ovqat qilib turib mehmon chaqirib ularga yedirish mumkin, yana bir qismini xomicha tarqatsa bo'ladi. Yana nimasi bor? Aqiqada farzandning sochini ham olinadi. Sochni miqdoricha, og'irligicha kumush sadaqa qilinadi. Tanglay ko'tartiriladi, ahli ilm odamlarni oldiga oborib yoki ularni chaqirib duosini olinadi. O'zi aqqa degani kesti degani. Kesish ma'nosi bor. Aqqul validayni ota-onasiga oq bo'ldi degani kesildi, ota-onasidan uzildi degani. Aqqa kesish shu, qo'yni kesish, sochini kesish shulardan olingan. O'g'il bola bo'lsa sunnat qilish ham shunga kiradi.
Abdullah Mamajonov degan birodarimiz. Savol: Ustoz, hozirda musofir yurtdamiz. Ramazon oyida vitr namozini jamoat bilan o'qish tartibi imomlikka o'tgan imomning niyati va qiroati qanday bo'ladi? Shu haqida aytib o'tsangiz, debdilar. Vitr namozi bizda Hanafilarda 3 rakat o'qiladi. Xufton namozini o'qigan imom vitrni o'qiydi jamoatda. Xuftonni kim o'qigan bo'lsa, vitrni ham o'sha o'qish kerak. O'shaning jamoati jamoat bo'ladi. Vitrda 3 rakat o'qiladi. Sunnatga ko'ra 1-chi rakatga Subbihisma robbikal a'lani zam qilinadi. 2-chi rakatga Qulya ayyuhal kafirunni zam qilinadi. 3-chi rakatga Qul huvallohu ahadni, Qul a'udu bi robbil falaqni, Qul a'udu bi robbin nas suralarini xohlasa bittasini, xohlasa uchalasini zam qiladi. Keyin duoyi qunut o'qiladi. Allohumma inna nasta'inuka va nastag'firuka va nastahdik. Duoyi qunut duosi bor. O'shani o'qiladi. Oxirgi rakatda quloq qoqqandan keyin oxirgi qiroatdan keyin rukuga boradi, tugatadi. Shu Abdulloh birodarimiz, Abror aka, axir Abdulloh Zufar ham xavorij toifasini ko'p malomat qilib gapiryapti. Shundan kelib chiqyaptiki, siz noinsoflik qilib unga xavorij deb laqab qo'yyapsiz. Buni ozgina aqli bor, ilmli odam bilib turibdi, tuhmat qilinayotganini, debdilar. Tuhmat qilmayapmiz. Xavorijlarning jahannam itlari ekanligi to'g'risida hadislar bor. Hech bitta xavorij o'zini xavorijman demaydi. Xavorijilik usuldan kelib chiqadi. Uslubdan, harakatdan, suhbatning ma'nosidan kelib chiqadi. Ozgina aqli bor odam deganda, agar o'zingizni aytayotgan bo'lsa, haqiqatda sizdagi ozgina aql shuni tushunadi. Boshqa tushunadigan aql yo'qki sizda. Boshqa tushuna oladigan saviyada emassizki, Zufarga ergashayotgan odamlarda saviya yo'q. Aql yo'q, aql o'rnidagi odamlar emas, saviyali odamlar emas. Ilmli biror dono odam yo'q Zufarga ergashayotgan. Ozgina aqli bor odam ergashyapti sizga o'xshab. Ozgina aqli borlar ergashyapti. Aqli butun odamlar ergashmayapti unga. Xavorijni yomonlashligi tabiiy, chunki jahannam itlaridanman deyolmaydi-da. Xavorijilar ham o'zini biz xavorijilarmiz demagan. Hamma o'zining ahli sunnaman degan. Havorijlar ham, mutazilalar ham, qadariylar ham ahli sunnamiz deyishgan. Haq yo'ldamiz deyishgan. Sunnatga ergashyapmiz deyishgan. Havorijilik o'sha Ibn Abbos radhiyallohu anhu moning ta'riflariga ko'ra kofirlarga kelgan oyatni musulmonlarga tushirayotganlar. Shu sizni shayxingiz, ustozingiz, mu'tabar zotingiz qo'shtirno ichidagi zottor havorijingiz. Butun musulmonlarni kofirga chiqarib, hamma yo'ni o'ziga ergashlikka majburlayapti shu o'zicha. Xavorij haqiqiy xavorijlardan. Gapimga javob bera olganligi uchun gapiryapman. Laqab qo'ymayapman, haqiqiy xavorij u. Haqiqiy xavorij. Uni ustozlari ham xavorijligini tan olib turibdi. Ustozlari o'zini ustozlari. Ustozlariga ham u oyoq qo'yyapti hozir. Ulug'bek Qosimov degan birodarimiz, taroveh namozida imomga iqtido qilgan holda Qur'on kitobga qarab o'qisa bo'ladimi, debdilar. Bizning mazhabda bo'lmaydi, namozi buziladi. Yana Abdulloh to'xtamayaptilar. Rojlan la yadri va la yadri annahu la yadri fazaka jahilun fajtanibuhu degan toifa shular mana shular. O'zi johil, johilligini bilmaydi. Bilaman deb o'ylaydi. Insof nima desangiz, insof o'zi ham bilmaydi bular. Insof qiling, eshitmayning demaslik kerak deyaptilar. Eshitmaslik kerak. Ularni eshitib qulog'iga qurol olib musulmonlarni kofirga chiqarib yurganlarni ko'ryapmiz. Arabcha bilmayman-da men. Men yaqinda bittasini
suhbatini menga tashadi bittasi. Arabcha bilmayman-da, lekin mantiqan o'ylab qaraganda Zufar haqmish. Voy. Zo'r ekan-ku bular. Arabcha bilmasa ekanlar-da, kim haqligini ajrata olar ekanlar lekin. Mana shu havoi nafsiga ergashib shuni aytadi. Havoi nafsiga ergashadi. Yana bittasi menga telefon qildi, Samarqandlik bolaga o'xshadi o'zi ham. Misrda o'qiganman dedi. Sal ko'proq 71 minut atrofida suhbatlashib, hamma suhbatini yozdim. Yaqinda men qo'yaman YouTube'ga. Bularning saviyalari, bularning haq kelgan paytda haqni olmaslari, botilda turib olib o'zining botil tushunchasi bilan oldinlab ketaverishligi, hadis bilan ta'liqning farqiga bormasligi shunday ko'rinib turibdi. Javob bera olmayapti, javob bera olmayapti, savolga javob bera olmayapti deb mavzudan sakrab o'tib, unga aylanib ko'rib, bunga aylanib ko'rib topolmagandan keyin menga aytayapti, mavzudan qochyapsiz deb. O'sha mavzudan qochyapsiz degani ham o'zi mavzudan qochish uchun manyovr. Qo'yaman yaqinda shu Zufarni tarafdorlaridan bittasi bilan telefonda suhbatlashdim. Keyin boshqa mavzular bo'yicha ham qildim. Tuzuqroq bir suhbatlasha oladimi? Zufarni chaqirib kel dedim keyin orada bir. Yo, chaqirib kela olmaydi bular. Gaplasha olmaydi, suhbatlasha olmaydi bunaqa. Ilmiy saviya yo'q, ya'ni. Haliga aytgandek, ozgina aqli bor bularning. Ozgina aqli bilan ularga ergashib yuribdi. Akmal Rahmatjonov degan birodarimiz, assalomu alaykum. Zakotni Ramazonning 1-chi kuni bersa bo'laveradimi? Qachon bersa yaxshi bo'ladi? Deblar. Asli zakot Ramazonda berish kerak degan gap yo'q. Zakotga qodir bo'lgan kunda beriladi. Odamlar hamma kambag'allar Ramazonda bo'lmaydi. Boshqa paytda ham muhtojlar bor, ularga ham zakot berish kerak. Zakotning nisobini belgilab yozib qo'yish kerak. O'sha kun kelgan paytida o'sha kundan boshlab zakotni berish kerak o'zi. Kechiktirmaslik kerak. Misol uchun, hali Ramazon kirmasdan turib zakotga qodir bo'ldingizda, zakot Ramazonda berarman deyish kechiktirish bo'ladi. Vafot topib qolsa, zakot bermasdan vafot topgan bo'ladi. O'shanga darrov zakotga qodir bo'lgan odam vaqtida berish kerak. Endi Ramazonda albatta savobi ko'proq bo'ladi shu kunlarga to'g'ri kelib qolsa. Kamoliddin Eshmetov birodarimiz farzandlariga duo so'rayaptilar. Duo qilamiz inshaalloh. Assalomu alaykum domlar. Roza paytida isitma tushiruvchi ukol qilsa bo'ladimi debdilar Nodir Yo'ldosh birodarimiz. Hali aytdik, muskulning ostiga qilishlik rozani ochmaydi, tomirga qilsa ochiladi. Bahodir Adhamov, assalomu alaykum. Zarbul masal haqida tushuncha bersangiz debdilar. Zarbul masal arabcha so'z. Darbun al-masali bo'ladi. Bir masalni aytib berish, bir masal misol keltirish degani zarbul masal shu. Qur'oni Karimda ham zarbul masal misol kelganligini Alloh taolo keltiradi. Daraballohu masalan lillazina amanu imro'ata nuhi va imro'ata lut. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا آيات كريمة بار شنده ضرب الله مثلا دیدی الله تعالی ضرب المثل keltiradi misollarni keltiradi degan ma'nosi bor uni ortidan misoldan ibrat olishimiz uchun Alloh subhanahu va taolo ba'zi narsalarni keltirgan shularni ضرب المثل deyiladi Asr bo'ldimi? Chopragan. Bitta
Maşallah, iptalga çakırış yaptı bizde. Bizden iptal bu medyu. Şuna kabırcağı abar mokçiler, inşallah. Şehirlerden bir soru aç gerek. Oldu, I think, oldu. Şahbaz Salimov degen buralarımız. Ustaz hicama ruzanı açadımız. Hicama ruzanı açmaydı. Lekin kuvvetli ket kızıp koyadı. Ehtiyat buluş gerek. Şunun için bazılar karahatlı biledi. Şohruh Jalilov saharlikdan so'ng bomdod namozini o'qib olsa bo'ladimi? Rahmat oldindan debdilar. Agar jamoatdan ko'ra zarurroq birorta ishi bo'lsa, bor o'qib olsa bo'ladi. Jamoat zarurroq bo'lsa, zarurati jamoatdan ko'ra zarur bo'lmasa, jamoatda o'qigan afzal. Soiba deyiladi. Dalada boqilsa, o'sha nisobga yetganda nisobdan 40 ta qo'ydan bitta qo'y beriladi dalada boqsa. Lekin uyda boqadigan bo'lsa, ularning narxidan beriladi. Narx sotiladigan bo'lsa, sotgan pul narxidan hisoblab chiqib beriladi. Duo so'raganlar ko'p ekan. Alixon Shodiyev savol beryapti. Assalomu alaykum ustoz, ro'zador o'z telefonida Android bilan narda o'ynasa ro'za ochiladimi, yo'qmi debdilar. Ro'za ochilmaydi, lekin narda o'ynagan odam qo'lini cho'chqaning qoniga tegizgandek, cho'chqaning qoniga tiqib olgandek bo'ladi. Cho'chqa naqadar harom, najas maxluq, o'sha najas maxluqdan qanchalik jirkangan odam narda o'yindan shunchalik jirkanishi kerak. Iymonli, e'tiqodli odam, xususan bu o'rinda ro'zador odam o'sha narda o'ynagandan ko'ra Qur'on o'qishni o'rgansin. Qur'on tinglasin, boshqa ilmiy suhbatlar ko'rsin, qilsin. Shu narsalarning o'rnini to'ldirish kerak. Azizlar, shu bilan suhbatimizni yakunlaymiz. Duo so'ragan ota-onalarining ibodati uchun duo so'raganlar, farzandlarining ilmli bo'lishi haqida duo so'raganlar, ahli ayollariga tavfiq so'rab duo so'raganlar bor ekan. Safarda yurgan, musofirda yurgan birodarlarimiz, barchalarining qalblaridagi ezgu, shariatga muvofiq, Allohning roziligiga muvofiq bo'lgan niyatlarini Alloh subhanahu va taolo o'zlaridan ko'ylagandan ko'ra afzalini bersin. Farzand zurriyatlarini ahli ilm,
dinga diyonatga xizmat qiladigan farzandlar bo'lishini nasib qilsin. Ahli ayollarimizni tavfiqli, hidoyatli bo'lishini nasib qilsin. Oilalarimizni, musulmon oilalarni mustahkam bo'lishida o'zi tavfiq bersin. Ilmni sharafini bilib, uni o'rganib, unga amal qilib borishimizda Alloh subhanahu va taolo o'zi tavfiq hidoyat bergan bo'lsin. Tavfiq uchun Alloh subhanahu va taologa hamd aytamiz. Taqsirotimiz uchun Alloh subhanahu va taolodan istig'for bilan uzr so'raymiz, ya'ni istig'for aytamiz, tavba qilamiz. Onalarini ibodatda bo'lishlari uchun harakat qilib duo so'raganlarga Alloh taolo o'zi duolarini ijobat qilsin. Onalarini, otalarini, yaqinlarini ibodatga o'zi muhabbatli qilsin. Ro'zalarda bizlarni ham esdan chiqarmanglar. Janozada 40 ta Allohga shirk keltirmagan odam guvoh bo'lsa, o'sha odam najot topadi degan hadis bor. O'sha bizning ham Allohga shirk keltirmaydigan tavhid ahlidan ekanligimizga guvohlik berishinglarni umid qilamiz, rajo qilamiz, orzu qilamiz. Najot topishlikni umid etamiz. Biz bir ojiz, hech kimga da'voimiz yo'q. Tahoratga suv bo'lmagan paytda tayammum o'rnidagidek odam deb hisoblaymiz o'zimizni. Shunday bo'lsa-da umidimiz bor. Alloh subhanahu va taolodan katta umidimiz bor va siz kabi azizlardan ham duo umidimiz bor. Allohga yaqin, Allohning do'stlari sifatida o'zlarini o'zlari bilmaydigan vali zotlar bor suhbatlarimizni eshitib turganlar orasida. Duolaringlarda bizlarni yod olinglar, taroveh namozlarida, xatmlarda, iftorliklarda bizning ham maqsadlarimizni Alloh subhanahu va taolodan so'rab beringlar. Haq taolo maqsadlarimizga erishtirsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.